Introducing Anvar, the Uzbek born Nazarov. He got hurt a little bit. He's back against the rope. He is all about power. It only takes one shot for the Uzbek. If Anvar hits you, he can put you out. Anvar Boynazarov Muaytay bo'yicha 2 karra jahon chempioni. O'z faoliyatini taekvando sport turi bilan boshlab, keyinchalik kickboxing va muaytay bilan davom ettirgan. 2008-yil havaskorlar o'rtasida Tailandda o'tkazilgan xalqaro turnirda g'alaba qozongan. Anvar muaytay vatanida professionallar orasida katta yutuqlarga erishgan birinchi o'zbek o'g'loni. 2011-yil 2013-yillarda u jahon chempioni bo'ladi. 5 yil mobaynida u 120 ta jangda ishtirok etadi va 2015-yildan boshlab professional kickboksichilarning eng После Глория Лигасыге өтіп, бірінші жаңыдайоқ Гиго Чикадезіні мағлуб етады. Навбаттегі бақсыда франциялік Фабио Пинк таслым етіледі. Хазіргі пайтты Анварның асоси мақсады чемпионлік жаңыге еліланманы қолге тұрытыш. Anvar aka, 126-ta jang. Bu hattoki jahon rekordini ham o'rnatdingiz. Bunday qiyin yuklamalarga dosh berish uchun sizga nima yordam beradi? Juda katta maqsad, ishonch. Mehnat, harakat. Aslida 5 yil davomida 100 ta professional jang o'tkazganman. O'sha bilan jahon rekordini o'rnatganman. Jahon tillari institutida o'qiganman. Tailand davlatiga borib yashaganman. Chunki bu moyta sportning vatani va haqiqiy professional, haqiqiy chempion bo'lishimga asosiy sabablarim o'shanda. Intervyularingizni birida siz aytgan ekansiz, Tailandga yo'l olganimda menga hech kim ishonmagan. Shunday bir izoh bergan ekansiz. O'zim ota-onam ham ishonishmagan, chunki yaxshi o'qiganman maktab davrida, keyinchalik litsey, institut o'qiydigan bola bo'lganman oddiy. Popkamni olib, maktabga borib, uyga kelib. Lekin urushqoqlik, nimadir jahldor bo'lmaganmi siz? Bo'lmagan, u narsa bo'lmagan. Jahldorlik bo'lmagan, lekin shijoat bo'lgan. Har bitta o'g'il bolada bizning millatimiz qanaqa? Bizning millatimiz shijoatli. To'g'ri, o'zini xafa qildirib qo'ymaydi erkaklarimiz. Hamma qatori bo'lgan. Shijoat bo'lgan. O'zimda yashash uslubim bor, o'zimda kiyinish, o'zimni tutish uslubim bor va millatimni juda ham sevaman, vatanimni sevaman. O'shaning uchun hamma yoqda o'zbek tilida gapiraman. O'zbekcha urf-odatlar o'zimniki va yonimdagilar muhitim, meni jamoim meni qoida asosida yashashadi. Siz taekvando, kickboxing va muaytay sport turi bilan shug'ullangansiz. Yuragingizga eng yaqini qaysi biri? Muaytay. Nima uchun? Birinchi ko'rganimda o'sha vau deganman-da, birinchi moyta bu juda ham qattiq sport. Tirsak urasiz bir-biringizni, tizza tepib urib-da, bu juda ham qattiq sport. Juda ham ko'p jarohat oladi moytaychi sportchilar. O'shaning uchun moyta yo'q. Va moytayda ham chiroyli sakrab tizza tepish bir xillik emas demoqchiman. Boksda ko'ramiz, faqat biz qo'lda uramiz. Kurashchilar faqat kurashamiz. Moytayda siz muxlislar kutmagan zarbalarni o'zingizning fantaziyangiz bilan taqdim eta olasiz ringda moytayda. O'shaning uchun moytayda yaxshi ko'raman. O'zingiz ham lekin shu Tailandliklarga o'xshab ketar ekansiz. Yo'q. O'zim haqiqiy o'zbekman. Laqabim ham o'zbek. O'zbek? Demak, taxallusingiz o'zbek. Taxallusim o'zbek. Nimaga? Chunki birinchi o'zbekman, professional moytay chempion. Birinchi o'zbekman, kickboxing chempion. Birinchi o'zbekman, Glory'da urushgan. Birinchi o'zbekman, K1 urushgan. O'zim qo'ymaganman o'zbek deb, muxlislarim o'zbek deb chaqirishgan. Amerikada, Yevropada yashaydigan muxlislarim o'zbek deb chaqirishadi. Dunyodagi eng kuchli 32 bokschi, jumladan 11 ta jahon chempionlari ishtirok etgan M Legend turnirida siz nokautlar bilan g'alaba qozonib finalgacha yetib keldingiz. Undagi eng qiyin jangingiz. Eng qiyin jangim 2017-yil fevral oyida birinchi bosqich bo'lgan. Bir oqshomda 2 ta professional jang o'tkazish kerak bo'lgan 4 ta sportchi ichidan. O'shanda asosiy raqibim ukrainalik Igor Lomachenko. Bizda havaskor bo'lgan vaqtim o'sha sportchiga fanat bo'lganman. Havaskorda juda ham natijasi katta, jahon chempioni bir necha bor. O'sha sportchi bilan professional ringda birga uchrashdik va birinchi bosqichda tailandlik sportchini yutdim. Ikkinchi finalda o'sha Igor Lomachenko bilan va ikkinchi raundda nokaut qildim. G'alaba qozondim. G'alaba qozondim. O'sha qiyin jangim bo'lgan. Jangni oldin juda ham hayajonlanganman. Lekin g'alaba qozonganingizdan keyin qanaqadir bir boshqacha o'zingizga g'alaba qozonganimdan keyin juda ham mazza qilganman. O'sha menimcha mana mashq g'alaba qozongandagi bir o'sha 1-2 daqiqalik qanaqadir hayajon uchun ham odam yillab
Albatta o'sha hamma qiyinchiliklarim, o'sha yergacha yetib kelgan bosqichlar, mehnatlarim, hammasini mazasini o'shanda his qilganman. If Pinko's throwing is really hard for Bonazarov to get. Oh, a left hand out of nowhere. It's a home run shot for Anvar Bonazarov. Shake it off, but once it hits the button, there's no stopping. Your whole body just shuts down. That's what the liver shot does. Nazarov has plenty of power for Muay Thai world champion. He's invested all of his resources and all of his energy into becoming the best kickboxer he can be.